Qanaqadir tushunarsiz labirintda qolib ketgandayman, so'zlarim cho'kashdan. O'zim so'zimga o'zim tushunmayapman. Ko'zim ko'rsa-da, asliga ishonmayapman. Bu go'yo turish turmushim g'aflatdadek. Bir tomonlamas, go'yo man arosatdadek. To'g'ri, masofa uzoq, lekin shu uchun yurishni to'xtataymi? Kimlar yo'lingga qo'ymoqda tuzoq, men sakrab o'tishni o'rgataymi? O'rnataman o'zimga yo'l. Tez yur, uxlama, o'zingda bo'l. Cho'l bog' bo'lar mehnatni qilsang. Hozirchi o'zingga aytgin, kimsan? Bir tinsan odamlar uchun sababmi? Mendan so'rama, qilsang bir boha. Sevging rad etildi, alam qilib. Besh barmoq bo'shiq chiqsa agar cho'ntakdan, nega hayotga qiziqishing yo'q, o'tiribsan bir chetda? Na do'sting bor, na bir tanish. Odamofobiyaga qo'ysan to'xtalish. O'tmoqda umr shamolda kaslida. Seving qolib ketganmi kuz faslida? Vaznida bo'lmas gaping tosh tarozida. Dunyoni o'lchama o'z qariching nazdida. O'zim so'zimga o'zim tushunmayapman. Ko'zim ko'rsa-da, asliga ishonmayapman. Bu go'yo turish turmushim g'aflatdadek. Bir tomonlamas, go'yo man arosatdadek. To'g'ri, masofa uzoq, lekin shu uchun yurishni to'xtataymi? Kimlar yo'lingga qo'ymoqda tuzoq, men sakrab o'tishni o'rgataymi?